Yakshanba kuni tunda sog'liqni saqlash vaziri bolalarni davolashga mo'ljallangan kasalxonalar faoliyatini o'rgandi. Bu bejizga emas albatta. Sababi bolalar orasida gripp bilan kasallanish keskin ko'paygan. Muhbirimiz Lobar Mirsoat va Toshkent pediatriya tibbiyot klinikasiga borib vaziyatni o'rgandi. Ma'lumotlarga qaraganda har kuni 400 ga yaqin ota-onalar bemor bolalariga shifo izlab murojaat qilishyapti. Demak, vaziyat jiddiy. Tomosha qilamiz. Biz klinikada tasvirga olish jarayonlarini kunning birinchi yarmida amalga oshirdik. Kimdir kasalxona qabul bo'limida navbat kutib turgan bo'lsa, boshqa ota-ona bemor farzandiga davo izlab shifokor tavsiyasiga quloq solmoqda. Afsuski, ular orasida og'ir ahvolda olib kelingan bolajonlar ham bor. Mutaxassislar ta'kidlashicha, uy sharoitida o'z boshimchalik bilan davolanib, og'irlashib qolgach shifokorga murojaat qilayotganlar uchramoqda. Juda ham kasallik ko'payib ketdi. Grippning kechuvi birmuncha og'irlashdi. Bolalarda kasallikni belgilari temperaturasiz birdaniga o'pkaga o'tib ketish holatlari, pnevmoniya holatlari kuzatilyapti. Ota-ona buni bilmaydi-da, o'zicha davolaydi. Oxiri natija bo'lmagandan keyin og'ir holatda bolani bizga olib keladi. Bir kunda qancha murojaatlar bo'lyapti? Bir kunda 450 ta murojaat bo'ladi. 450 500 ta bola murojaat qiladi. Sayjon bundan 5 kun avval istima bilan kasalxonaga kelgandi. Bugun ahvoli ancha yaxshi. 2 yoshli bola bizga og'ir shakldagi pnevmoniya bilan kelgan. Xuddi shunaqa nafas yetishmovchiligi belgilari kuchli. 38-39 temperatura bilan kelgan. Onasi uyda 3 kun davolagansiz-a? 3 kun o'zicha davolagan. Davo natija bermagandan keyin bizga murojaat qilgan. Shu holida ko'p o'ynab yurandi-da, shunda shamollab qoldi-da, temperatura berib. O'zim uyda 1-2 dorilar berdim-da, qarasam sig'i tushmadi. Ko'p sig'i chiqurdi. Keyin bu yoqqa keldi. Yaxshiman, Xudoga shukr, tez qara berishdi o'zligi. 4 kun bo'ldi kelganimizga, 7 oylik farzandi. Birinchi o'zim bo'ldi, keyin bunga yo'qdi. Istima qilayotgandi, zo'rg'a nafas olayotgandi. U katta o'g'lim gripp bo'lgandi, bunga yo'qdi-da keyin. Yo'q, yaxshi, nafaslari yaxshi, uxlashlari ancha yaxshi bo'lib qoldi. Ayni paytda bizani bo'limimizda 24 ta bemor davolanmoqda. Asosan mana shu tashxislar bilan, bronxopnevmoniya, o'tkir obstruktiv bronxit bilan davolanishyapti. Mutaxassislar aytishicha, yosh bolalarga antibiotiklarni faqat shifokor tavsiyasiga ko'ra qo'llash mumkin. Dori vositalarini palapartish berish ularning kasalini tuzatmaydi. Aksincha, immunitetini tushirib, ahvolini yanada og'irlashtirib qo'yadi. Bundan tashqari, ayni paytda ko'p takrorlanayotgan shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy rioya qilish, bola parvarish qilinayotgan xonalarni vaqtida shamollatish va ozoda saqlash zarur.